Hayot sinovdir, sabr najotdir. O'z joniga qasd qilish yechim emas. Assalomu alaykum hurmatli opa-singillar, aziz birodarlar. Bugun yurakni og'ritadigan, ammo ko'p aytilishi kerak bo'lgan bir mavzuda suhbatlashamiz. O'z joniga qasd qilish va umidsizlik. Bugun oramizda jilmayib yurgan, lekin qalbida yomon fikrlar bilan kurashayotgan insonlar bo'lishi mumkin. Nega yashayapman? Men kerak emasman. Hech kim meni tushunmaydi degan fikrlar kimlarnidir o'ylantirayotgandir. Lekin hayot bu sinov. Og'ir bo'lsa ham bu sinovdan faqat sabr va iymon ila o'ta olamiz. Yana shuni bilingki, Alloh hech bir bandani bardoshdan ortig'ini bermaydi. Alloh Qur'onda aytadi: "Inna ma'al usri yusra va inna ma'al usri yusra." Har bir qiyinchilik ortidan bir osonchilik bordir va yana har bir qiyinchilik ortidan bir osonchilik bordir. Sharh surasi 5 va 6 oyatlar. Arab tilida ikkita qiyinchilik degan so'z bitta bo'lib ketadi. Bu shuni anglatadiki, bir qiyinchilik va 2 marotaba yengilchilik, ya'ni osonchilik bordir. Biz jannatda emasmiz, mazza qilib yashaydigan, butun noz-ne'matlardan bahramand bo'lib, to'la-to'kis baxtli bo'lib yashaydigan. Qur'onda baxt so'zi faqat bir marotaba zikr qilingan bo'lib, unda ham aytilgan: baxtli qilinganlar jannatdadirlar. Hud surasi 108-oyat. وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ خَالِدِينَ فِيهَا مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ إِلَّا مَا شَاءَ رَبُّكَ عَطَاءً غَيْرَ مَجْذُوذٍ. Lekin hayot bu sinov. Og'ir bo'lsa ham bu sinovdan faqat sabr va iymon ila o'ta olamiz. Bu sinovlarga chidab sabr va iymon ila o'tganlarga jannat bo'lar. Islom dinida o'z joniga qasd qilish, ya'ni o'zini o'ldirish katta gunoh hisoblanadi. Qur'oni Karim va hadislarda bu haqida aniq ogohlantirishlar bor. Qur'onda aytiladi: o'zlaringizni o'ldirmangiz, albatta Alloh sizlarga rahm qiluvchidir. An-Niso surasi 29-oyat. Bu oyat hayot Allohning ne'mati ekani va uni faqat u beradi va u oladi degan aqidani mustahkamlab turadi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam hadislarda esa: kim o'zini tog'dan tashlab o'lsa, jahannamda doim tog'dan tashlab turadi. Kim o'zini zahar bilan o'ldirsa, do'zaxda zahar ichib turadi. Kim o'zini temir bilan o'ldirsa, jahannamda shu temir bilan o'zini urib turadi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Bu hadisda ko'rinadiki, o'z joniga qasd qilgan odam og'ir jazoga uchrashi aniq aytilgan. Hatto ilgari yaxshi amallar qilgan bo'lsa ham, o'zini o'ldirish bu Allohning qazo va qadari rahmatiga bo'lgan umidni yo'qotishdir. Bu esa katta gunohdir. Ulamolar nuqtai nazaridan Ahlus sunna e'tiqodiga ko'ra, o'z joniga qasd qilgan musulmonning hukmi Allohga qoladi. Ya'ni agar u iymonli holda vafot etgan bo'lsa, Alloh xohlasa uni jazolaydi, xohlasa kechiradi. Lekin jannatga kirishi kechiktiriladi yoki jazodan so'ng kirishi mumkin. Ammo bu dahshatli gunohdan saqlanish shart. Xulosa qilib aytganda, islomda o'zini o'ldirish harom va katta gunoh. Buni qilsa jannatga kira olmaydi degani emas, lekin unga katta azoblar bor va jannatga darhol kirish huquqidan mahrum bo'lishi mumkin. Faqat Allohning rahmati bu gunohni kechirishi mumkin. Yana shuni ayta olamanki, hech qachon Allohning rahmatidan noumid bo'lmang. Yana shuni bilingki, tunning eng qorong'u qismi tongga yaqinlashayotganda bo'ladi.